Onam hozirgi kunda oqqon kasalligiga duchor bo'lgan. Masalangiz nima edi? Ko'chada qolmasin bu yetimchilik. Shu eng katta farzandim Ikromjonim invalid bo'lib qoldi. Shu vaqtgacha nima uchun qaror chiqarib berilmagan? Hozir men u daftarni ko'rib kelibman. Daftarda hech qanday Murodov Sunnati nomida hech qanaqa uchastka chiqmayapti. Ma'lumot kerak emasmi? Hozir opaning masalasi faqat sud orqali hal bo'ladi dedi. Men o'zimni noqulay his qilyapman-da. Hokim bilan uchrashganimda men o'zimni chiqargan qarorimni men o'zim bekor qila olmayman dedi. Men sizga maslahat beryapman. Bundan so'raysizmi? Bundan so'raysizmi? Buna boshqa yechim yo'q. 3 yildan beri otangga borish yo'riyatim, onangga borish yo'riyatim deb. Yo'q, tushundim. Berdi egasi kim? Dilfuza opa. Bormi egasi? Mana shu binoni hozir kim egasi? Ma'muriy sudga boryapman. Ma'muriy sud keltirib bu qarorni chiqardib ketdi. Yana kimga boray? Kirmaganim go'r qoldi. Boshqa hamma joyga murojaat qildim. Mana shunday paketda 3 paket qog'oz qarim turibdi. Hech kimdan hech qanaqa sado chiqmaydi. 2 soat o'tmasdan majburiy ijro buldozer uchastka o'yladi, men salarni olib boradi, uyni buzaman dedi. Qayga olib chiqib yashatay? Ko'rsatinglar menga bir nima sababdan u uchastka qoldirilyapti, mana shunisiga hisobiga yetmayapman. Qara, shuni menga yoritib beringlar. O'sha hokimni qabul kelganda bu kishi aytayapti, hokimni qabul. Kirma qabulimga dedi. Onamni olib keldim, xudo nazarida mavjuddan. Shunday kirib kelibman, bu ayolni chiqar binomdan deyapti. Qabuliga kirgizdirmasa, u qanaqa hokim bu? Men sizga aytmayman. Bittasi o'lib, bittasi nogiron bo'lib qolgan sababli iltimos sizdan otamiz yordam bering menga. Bittasini o'ldirdi, bittasini yarim jon qilib qo'ydi. Hokimni ham kerak bo'lsa ustollar o'tirgan sudyalarni ham sotib olganman pulimga deb har joyda meni ustimdan izdivatsiya qilib kulib yuribdi. Axborot vositasidanman, ismim Humoyim, jurnalist bo'lganman. Opaning murojaatlari bo'yicha keluvdik. Siz kim bo'lasiz? Men matbuot kotibiman. Ha, matbuot. Kirib gaplashsa bo'ladimi? Mayli, mayli, deyman. Kiringiz. Uy-joy bo'yicha. Mas'ullar bormi? Okay, yo'q, hamma ketganmi? O'rin bo'lsa-lami? Ko'ramiz, gaplashamiz, agar bo'lsa. Men Xuday Nazar va Mavjudani ishonchli vakiliman. Onam bo'ladi Xuday Nazar va Mavjuda. Onam hozirgi kunda oqqon kasalligiga duchor bo'lgan. Shu yugur yugur bo'yincha. Yo, hozir masalangiz nima edi? Masalam bir chetdan. Yo, birdan umumiyisini yozinglar, keyin bir boshdan gaplashamiz. Yer uchastkasi. Men 2008 yil uchastka olganman. Shu uchastkada bir uy bir dalis. Quyidarg'onmi? Quyidarg'on mahallasida. Bir uy bir dalis qilib chiqqan edim o'sha bin anovga, uchastkaga. Uchastkaga chiqqanimdan keyin bu yerda o'zimni yashab turgan, o'zimni haqiqatda erim bilan yashab turgan hovlim bu. U uyda qirilibdi. Qaynog'omni 80-yil Murodov Sunnatni onasi o'lgandan keyin qaynatam uydan chiqarib yuboradi. Chiqarib yuborgandan keyin men u qaynog'omni olib keldim uyimga. Ko'chada qolmasin bu yetimcha deb. Olib kelib qaynog'omni uyida anaqa qilib qarab turib o'ylantirganimdan keyin o'g'limga olingan o'sha uchastkani, 8 sotik uchastkani, bir oy bir madon qilgan uchastkamga vaqtincha ko'chirdim o'sha yerga. O'ylantirganimdan keyin o'sha nima aytdim, ukajon dedim, qachon bo'lsa ham uy qilsang, joy qilsang, chiqasan, bu balamniki dedim. 3 nafar o'g'lim bu, meni ham. Keyin hay dedi, aradan kunlar o'tgandan keyin qaynog'om yer uchastka olib turib men bilan men qilgan yer uchastka bilan uni yashab turgan aralig'da 5ta uchastka bor, hovli bor. U 5ta uy naridan uy joy qilib turib ko'chib chiqdi. Ko'chib chiqqandan keyin 2008 yildan to 2021 yilgacha men o'sha yer uchastkamni qurilish qilganman. Hamma narsam qurilgan, hamma narsam joy-joyida bo'lgandan keyin 20 yil Rossiya Federatsiyasiga chiqib ketdim o'zimni problemam bo'yicha. Rossiya Federatsiyasiga 2 kun bo'lib kirib borganimda men avariyaga uchrab turib, bir nafar farzandimdan ajralib, 20 ga kirgan o'g'limdan shu eng katta farzandim Ikromjonim invalid bo'lib qoldi. Farzandim Rossiya Federatsiyasida qolgandan keyin
Şimdi baba, şimdi muammolar bo'ladi. Şimdi hozir siz hozirgi kundan hozirgi kundan men shu problemalarimni yig'dan kelganimcha shu qaynog'im o'zini yashab turgan uchastkasini dokumenti bilan men yashab man qilib yashayotgan uchastkasini dokumentini bir qilib hokimni qarorini chiqardim. Hokim qarori nechinchi yilni qaysi? 2021 yil 26-aprelda chiqarib berilyapti. Aprelda 2008 yil olingan uy joyda qaror bo'lmasdan shuncha yil arada kelib turib 2021 yil 26-aprelda chiqarib berilyapti. Shu vaqtgacha nima uchun qaror chiqarib berilmagan? Hozir men u daftarni ko'rib kelyapman. Daftarda hech qanday Murodov sunnati nomida hech qanaqa uchastka chiqmayapti. 21 avgustda olindi hokimiyatdan vakolatlar. 21 avgustda 2021 avgust olindi, adashmasam. Aprelda chiqarib berilgan. Uni bo'yicha ma'lumotga ega emasman. Hokimiyatdan hozir yer bo'yicha olingan vakolatlar. Ha, vakolatlar olindi. Vakolatlar olindi. Avgustda, aprelda bo'lganiki. Menga faqat odilona shu prezidentimizni chiqargan qonuniy sifatida menga yordam berishlaringizni so'rayman. Boshqa hech narsa emas. Bol borib turib, doskanalni hamma narsani tekshirib, menga anan masalan hal qilib berishlarini so'rayman. Boshqa hech narsa kerak emas. Akajon siz ism Humoyin aka, siz Yerparvarda masalan ko'p kuzataman. Ko'p murojaatlarni o'rganasiz. Bu narsalarda huquqiy asosini juda yaxshi bilasiz-da. To'g'rimi? Hozir masalan men shu narsani ayta olishim mumkin. Endi siz qanday tushunasiz? Bunday tushunasiz? Men hozir opon masalasi faqat sud orqali hal bo'ladi deb. O'zi aslida ham shunaqa-da. Masalan opa sudga murojaat qilsa, sudga murojaat qildim, hurmatli boshliq. Yo'q. Kecha kelib turib, bizga yoshirincha aytsangiz yaxshi bo'ladi. Endi chunki baribir nima deydi? Men o'zlariga qulay bo'lgan. Ha, men o'zimni noqulay his qilyapman-da. Men siz opa suddan foyda bo'lmagandan keyin bizga chiqotdilar. Hozir hokimiyatda ham qarori bo'yicha o'shaning uchun kelyapmiz. Qaror bor-da hokimiyatda. O'shanga qaysidir ma'noda mas'ul kelib endi qarang. Aka, masalan o'sha qaror chiqishiga ham bir jarayon kerak-da. Tushunyapsizmi? Misol uchun bu opa o'shangacha qanaqadir arza bermaganmi yo arza bergan bo'lsa ham qanaqadir sabablarga ko'ra o'sha bu kishiga tegishlilik bo'yicha qaror chiqmagan bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Shuning uchun hozir endi bu yerda borku, hokimning qarori bo'ladi, o'sha umuman noto'g'ri chiqqan bo'lsa, misol uchun demoqchiman-da. Noto'g'ri chiqqan bo'lsa, opa sudga murojaat qilish kerak-da. Sudga murojaat qildim. Chunki men bu hokim bilan uchrashganimni ham, hokim bilan uchrashganimni ham, men o'zimni chiqargan qarorimni men o'zim bekor qila olmayman dedi. Ma'muriy sudga bering dedi. Ma'muriy sudga berdim. Ma'muriy sud kecha yoshirincha kelib turib Sayot sud o'tkazdirib, mahalla raisi bilan o'sha qaynog'a Murodov Sunnat bilan Murodov Sunnatni yordamchi anasi yordamchisi advokati bilan kelib turib, sayot sud o'tkazdirib, Murodov Sunnatga qoldirilsin deb yana hukm o'qib chiqib ketdi. Ha, opajon, otangizga rahmat. Mana endi o'zingiz to'g'ri narsa aytyapsiz-da, qarang. Mana hokim o'zini chiqargan qarorni tuman hokimi o'zini chiqargan qarorni o'tkazib olmaydi viloyat yoki prokuratura orqali. Ha. Shuning uchun siz hozir masalan tuman sudida sizniki muammongiz hal bo'lmadimi? Yo'q. Siz viloyat sudiga berdim. Viloyat sudiga berdim. Qarang, agar viloyat sudida ham hal bo'lmaydigan bo'lsa, oliy sudga berish kerak-da. Hozir mayli, masalan men bu narsani sizga ortiqcha ovora bo'lmasligingiz uchun, sarson bo'lmasligingiz uchun men sizga maslahat beryapman. Siz faqat buni to'g'ri tushunishingiz kerak-da. Hozir mana bu yerda hokimiyat vakillaridan so'raysizmi? Misol uchun-da. Undan so'raysizmi? Bundan so'raysizmi? Bunga boshqa yechim yo'q, chunki u qaror chiqqan. Masalan, agar shu qaror noto'g'ri chiqqan bo'lsa, o'sha sud hal qilib beradi-da, tushunyapsizmi? Bu faqat sudning ishi. Siz ortiqcha unda endi men siz sarson bo'lmasligingizni istayapman. Uch yildan beri otangga borishyapman, onangga borishyapman deb. Tushundim. Kimga murojaat qilay? Hurmatli boshliqlar. Yo'q, qarang. Kimga? Bu yerda egasi kim? Dilfuz opa. Bormi egasi? So'raydigan
Mana şu binonu hozir kim egasi? Bitta matbuot egasidan başka şu binoda yani kim bu? Kimni ushlab turib kim bilan muzokara qilasiz? Murojaat. Opajon. Savol javob qilasiz. Yo'q, qarang. Siz hissiyotga berilmang, opa, men sizga to'g'ri maslahat beryapman. Men noto'g'ri narsani aytmayapman. U binoning egasi keladimi yo nima bo'lsa ham, men nima uchun matbuot kotibi bilan uchrashayapsiz? Agar siz meni bu ishimga tegishli inson emasda, siz shuning uchun siz baribir shu binoda bitta siz bor ekan, sizga boshqardi u axranangiz. Yo'q. Boshqa yana kimga boshqardi? Blogerlar bilan, masalan, ommaviy axborot vositalari blogerlar bilan men ishlayman. Bu akalarimiz keldi, to'g'rimi? Shuning uchun men chiqyapman. Men sizga shu hokimiyat vakili sifatida shu bevosita shu jarayonlarda ish aralashib yurgan odam sifatida men sizga aytayapman dedi. Proborasan dedi, advokatinga dedi. Advokating dedi, ma'muriy sudga bersin dedi. Ma'muriy sudga boryapman. Ma'muriy sud kelib turib bu qarorni chiqardi deb ketdi. Yana kimga boray? Bitta bu kirmaganim go'r qo'lli. Boshqa hamma joyga murojaat qilib, hozir bu yarimini ko'tarib kelibman. Mana shunday paketda 3 paket qog'oz qaram turibdi. Hech kimdan hech qanaqa sado chiqmaydi. Otangga bor, ona u qavliga borsam, arqamdan 2 soat o'tmasdan majburiy ijro buldozer uchastka o'yladim, men saladi olib boradi, uydi buzaman dedi. Men u balamni, nogiron balamni 3 nafar farzandi bilan qayga olib chiqib yashatay? Ko'rsatinglar menga bir boshqani. Qarorini buzilsin deb yozibdimi? Sotdi qaror buzilsin demayapti. Men deyapti, men obshi mana xo hamma 2028 bilan 84 bilan jinoiy ishni qo'zg'atib berganman deyapti. Haqiqatan soxta dokument qilgan. Hech kim shu qo'l qo'ygan odamlar barisi shu qo'l qo'ygan mahallada Rossiya Federatsiyasida bo'lgan. Hammasini aniqlab beryapti. Yana shunayda ham jinoiy ish qo'zg'atilgan odamga yana nima sababdan u uchastka qoldirilyapti? Men shunisiga hisobiga yetmayapman. Shuni menga yoritib beringlar. Men aytsam sal nima qiladi? Endi men bo'yna ham aytdim-ku, siz murojaat bilan ko'p ishlagan odamsiz. Men aytsam endi bu baribir fuqarolarda bor-da bu narsa. Men bu opani aytmayapman. Baribir nimaga nisbatan ishonchsizlik bo'ladi. Masalan, siz ham hozir Toshkentdan kelyapsiz, to'g'rimi? Shuningcha yo'l bosib kelyapsiz, avora bo'lib kelyapsiz. Bu kishiga tushuntirishingiz kerak-da, aka. Bu narsa faqat sud bilan, bu narsani juda yaxshi bilasiz. Yo'q, bulardan so'radim, sud bo'lganmidi? Sud bo'lgan, foydasi bo'lmadi. Endi o'shaning uchun tuman hokimligiga bir navbatda agar qo'lingizdan kelsa, qo'ldan kelgancha qanday darajasida yordam berasizmi degan maqsadda tushundim. Endi hozir jamiyatda tizim o'zgaryapti-ku. Masalan, sudlarning ishiga aralashmaslik. Endi masalan, sudlar mustaqilligi ta'minlansin deyapti. Hozir biz sudni hech qanaqa ishiga aralasha olmaymiz-da. Men hozir bu narsani men huquqiy asosim bilmayman, lekin umumiy jihatdan aytaman, faqat bu narsa 100% o'sha juda ko'p murojaatlar keladi, juda ko'p nimalar keladi. Faqat sud orqali hal bo'lishi mumkin, akajon, tushunyapsizmi? Buni siz juda yaxshi bilasiz. Hozir masalan, siz hokim bilan gaplashasizmi, misol uchun-da? O'sha hokimni qabul kelganda bu kishi aytayapti, hokimning qabul kirma qabulimga dedi. Mani qabulimga emindi sen bilan dedi. O'sha oqqon bo'lgan kasallik bilan kasallangan onam 71 ga kirgan. Onamni olib keldim Xudoy nazarida mavjuddan. Shunday kirib kelibman, bu ayolni chiqar binomdan deyapti. Men bu ayol bilan umuman qabulimga kirgizdirma deb aytayapti. Saddinov Husan degan o'sha yuristiga aytayapti. Nima uchun meni 71 ga kirgan onamni qabuliga kirgizdirmasa, u qanaqa hokim u? Kimni talabiga javob beradi u hokim? Qarang opa, agar biron kun mana men sizga aytmayman, balki vaziyatni men har qabulda ishtirok etmayman, meni ko'rgansizmi? Sizni ko'rganman. Har qabulda bo'laman-da. Endi oxirgi qabulimni varaqachaga siz yozdirib oldingiz. Bilasizmi, 26-chi nomerda men kirdim. Eslaysizmi? Yo'q, yo'q, men varaq yozishda turmayman. Bu yerda boshqa meni vazifam bo'yicha varaq yozib olishman, siz adashyapsiz. Varaqa shuni olib keldim, varaqani siz shuni stolga o'tirgan o'lingizga men varaqani qo'yuvdim. Eslasangiz. Yo'q. Siz adashyapsiz. Men uyda har bir nimaning o'zining funksiyasi bo'ladi. O'sha yerda men na varaq yozish, ya varaq na varaq olish funksiya menda yo'q, bunaqa funksiya. Siz adashyapsiz, lekin hozir endi men bu kishini bilaman, hozir bu kishi asabiy, o'sha ishi hal bo'lmayotgandan jahllari chiqqan, boshqa holat. Mayli, endi hozir nima sifatida aytmoqchiman, fuqarolarni bor ket deb aytadi degan joyda
Lekin men unaqa narsani eshitmaganman. Mana mustaqil o'rganish uchun har juma kuni bo'ladi. Juma kuni ertalabdan keyinda juma kuni Qur'on kitobni olib kel, shu 71 ga kirgan onamni olib kelaman. Ertaga juma kuni. Ertaga qatras ertaga juma bo'ladi. Shu agar shu Xudoga qarab, shu kitobga qarab shu hokim bo'l. Shu 71 ga kirgan onani shu Saddini Husanni oldida kirgizdirilmasin. Şu ayarlı kabulümge kırgızdırmayınlar deyip şu kitapka karıp ayetse böyle şu insan. Ben başka iş neyse demeyim ben. Onlar sayın. Ben başka iş neyse demeyim ben. Ben beş nefer farzantımını kitapka karıp manam şu kapta etmem. Şu insan şu ustalı egası böyle durup ben şu kapta ayetkenim yok şu 71 getirirken. Ona şu kapta ayetkenim yok deyip şu kitapka karıp kapır bir sene böyle. Ben başka iş neyse demeyim ben. Şu tüman hokuna gel. Opa, hissiyatka verilmeyelik opa canım. Dilbiz opa canım. Bu da gap bunaqa qilganda foyda yo'q. Prokuror oldiga boramiz, o'sha to'g'rimi? Boramiz. Shunda. Aloqa charchamay qovurib qo'yamiz. Qanaqa nima bo'ladi degan bo'lsa. Assalomu alaykum. Men Toshmonova Dilfuza Abrayevnaman. 1973-yil Pastarg'om tumani Quydarg'om mahallasida yashayman, dunyoga kelganman. 5 nafar farzandning onasiman. Hozir 2008-yil mana shu yer uchastkasini olganman. 2008-yil Lamberin 23-yilgacha shu binoda yashab kelmoqdaman. Mana shu binoni yoshirincha dokumentlar, soxta dokumentlar bilan hech qanaqacha menga yordam ko'rsatmayapti hokim. Hokimni noqonuniy soxta dokumentlari bilan o'zlashtirib bergan olgan qaynog'im o'zini dokumenti, uyini dokumenti bilan bu yashab turgan uyimni o'zini nomiga o'zlashtirib olgan. Hurmatli prezidentimiz, menga yordam berishingizni so'rayman. Mana shu oqqon kasal bilan kasallangan onam invalid balamni o'z qaramog'iga olib, o'zini pensiyasidan qilib bergan uyimni hokim qarori anasida soxta dokumentlar, advokatura, prokurorlar qayga kimga murojaat qilgan bo'lsam, hech qanday menga yordam berishdan bosh tortyapti. Sizdan iltimos qilib so'raymanki, menga yordam berishingizni, shu uy joyimni farzandlarim yashashiga menga yordam berishingizni so'rayman sizdan. Hurmatli otamiz, prezidentimiz, yurtboshimiz, men 70 yoshga kiraman. Shu balalarim, nevaralarim avtoavariyaga uchrab o'lib, bittasi o'lib, bittasi nogiron bo'lib qolgan sababli shu nogiron bo'lgan nevaram bilan birga yashayman deb shu uyda qiluvdim. Buni kiyovim, sobiq kiyovim o'z ukasiga o'zlashtirib, soxta dokument qilib, padelka qilib o'tkazgan. Uyimni olib berishga sizdan yordam so'rayman. Iltimos sizdan otamiz yordam bering menga. 70 yoshga kirdim, bag'i o'zi yaqin qolgan shu nevaram bevatan bo'lib qolmasin, iltimos sizdan. Hech qaysi bizga yordam bermayapti, chunki mani 45 ga kirgan o'g'lim nogiron bo'lib qolgan. O'zi tug'ma nogiron. Mani bunday voyaga mana bunday zabardast o'g'illarim yo'q. Shu qizim bilan bo'laman deb shunday keluvdim. Mana shu nevaramni ham bittasini o'ldirdi, bittasini yarim jon qilib qo'ydi. Yurtboshimiz, otamiz, sizdan yana qaytib so'raymanki, bizga yordam berishingizni iltimos qilaman. Shu uyim balamga qilgan uyimni yiqitish, yiqitmaslikka shu balam, shu nogiron balam 3 ta farzandi bor. Shu yashashini sizdan iltimos qilib so'rayman. Kecha ham yoshirincha sud Xursani Begzodjon degan sudya kelib, yoshirincha sayot sudi o'tkazdirib ketgan. Bizlarga 12 da deb aytib, soat 9 da kelib sayot sudi o'tkazdirib, bega kelib Murodov sunnatga qoldirilsin deb hukm o'qib ketyapti. Nima sababdan buni qilyapti? O'zimiz hech hisobiga yetmaymiz. Belgilangan vaqtda boshlanmadimi sud? Yo'q, belgilangan vaqtda, hech qachon belgilangan vaqtida emas. Sud belgilangan vaqtdan 2 soat o'nlay boshlab turib, yopib chiqib ketyapti. Mudalaga chiqib aytyaptiki, men bitta Nexia'mni sotib yedirdim. Hech qayga qo'lingni uzatsang ham senga hech kim yordam bera olmaydi. Hamma narsa mani hisobimdan. Kadastrga. Kadastrni ham, hokimni ham, kerak bo'lsa ustollar o'tirgan sudyalarni ham sotib olganman pulimga deb har joyda mani ustimdan izdivatsiya qilib kulib yuribdi. Balalarim ko'rmadi. Nevaram o'lib qoldi, 21-ga kirgan nevaram ko'mib keldi, qochib ketdi yana. Ko'chib ketib yoshirincha mana shuni
Ukasiga yuzlashtirgan nimaga yarimjon bo'lgan balaga emasda ukasiga nimaga nima sabab bularni nima niyati bu bilmayman. U ukasi aytayapti-ku, akamni bu uyda takitib olaman deyapti. Akam yashagan uyda deyapti, kerak bo'lsa akamni uylantirib o'shiga xotin olib ber. Xotin olib berdi. Tug'di ham xotini. Xotin olib berdi. Mayli olsin, mayli mani balam kunni ko'radi. Ikkita, to'rtta, beshta balasi bor. Eng katta qizi mana bu. Bazı gözü Toşke ayağının temiri çıkıp gitken bana bir aparızdan gel. Toşke'de doktordaydı. Boş avariye giden odam pul cenatıp ot gitti. Özüm de o anıtım ben de. Sıkılmıyor onu. Dokalası yakışı buladı. Hamas. Hemen gel. Selamun aleyküm dostlar. Halat kurduyla. Biz hakimiyetke bardık. Prokuratürge bardık. Prokuratürde biz ana kabul kılışmadı. Nima deydi? Agar kamera bilan kirgizmayman deyishdi. Xo'p, mayli kamerasiz kiramiz, qabul qilamiz deyishdi. Kamera bilan kamerasiz kirganimizdan keyin qanaqa holat bo'ldi? Men umuman qabul qilmayman degan o'rinbosar, prokuror o'rinbosarlar shunaqa deyishdi bizaga. Bilmadim qaysi qonunda yozib qo'yilgan jurnalistlarni qabul qilinmasligi. Uni bilmadim. Shu holat yuzasidan amaliy yordam berishlarini tegishli organlardan, tashkilotlardan iltimos qilamiz. Hammaga rahmat. Shunaqa rahmat.